Kecha ijtimoiy tarmoqlarda Oqdaryo tumani loyish bozorchasida antisanitariya holatida loy va balchiq hududda savdo qilinayotgani aks etgan video tarqaldi. Xo'sh, aslida nima bo'lgandi? Chindan ham tuman markazidagi savdo kompleksida tadbirkorlar uchun sharoit yaratilmagani sabab ular shunday joyda savdo qilishga majbur bo'lmoqdami? Biz ijodiy guruhimiz bilan voqea joyida bo'ldik. Kecha 29-noyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda loyish bozor deb ko'rsatgan joy mana bu yer bo'ladi. Mana bu yer asosiy birdan yo'l. Mana bu joy yangi dehqon bozori qurilish uchun ajratilgan joy. Bugungi kunda buyum bozorimiz narigi tomonda joylashgan. Dehqon bozorimiz bu tomonda joylashgan. Mana bu kecha ko'rsatilgan joy hammasi yangi dehqon bozori uchun ajratilgan. Loyihalari hammasi qilingan to'liq. Yaqinda shu yoqqacha boshlamaganimiz, bozorimizda 700 million krediti bor edi. Kreditlarni bugungi kunda to'liq to'lab bo'lgan. Endi bu yerda qurilish ishlari boshlanadi. Toshlar to'kildi, ish jarayoni boshlandi. Aslida bozorda 2019-yil loy shahriga kirishda alohida joy ajratilgan bo'lib, barcha bozorlar shu yoqqa ko'chish kerak edi. U yerda 5 gektardan ziyod ajratilgan, lekin xalqimiz u yoqqa ko'chish xohlamagani uchun kelishilib, shu yerda qolinadigan bo'ldi. Mana bu yerga endi shuning uchun yangi loyihalar ishlab chiqilgan. Narigi tomonda 170 dan ziyod buyum bozorimiz do'konlari mavjud. Barcha tadbirkorlar uchun savdo qilish uchun sharoitlar yaratilgan u yoqda. Mazkur hudud ijtimoiy tarmoqlarda qayd etilganidek savdo kompleksi emas, tuman hokimligi zaxirasidagi maydon. Bu yerda qiymati 10 milliard so'mlik zamonaviy ekobozor qurilishi rejalashtirilgan. Qolaversa savdo qilaman degan haqiqiy tadbirkor uchun buyum bozorida sharoit yaratilgan. Negaki mavjud 170 ta savdo do'konining qariyb 70 tasi bo'sh turibdi. Shunga qaramay savdo kompleksida hamon yerda yoki turli xil qo'lbola rastalarda savdo qilinayotganini bozor mutasaddilari nima bilan izohlaydi? Tashkil qilinayotgan bu noqonuniy savdolarga nima uchun tegishli huquq-tartibot organlari munosabat bildirmayapti? Zotan hudud aynan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining sektorida joylashgan bo'lsa, qonun hujjatlari ijrosi ustidan nazorat qiluvchi prokuratura organlarichi? Axir yaqindagina shu bozorda qayd etilgan yong'inda ham aynan mavjud tartibga aniqrog'i oddiy yong'in xavfsizligiga rioya etilmagani sabab bo'lgandi-ku. Ular do'konini o'z vaqtida sug'urta qildirib qo'ymaganligi uchun yana hokimlik balogardon bo'lmoqda. Bizningcha, har bir tashkilot o'z ishini bajarsa, bunday ko'ngilsizliklarga, turli muammolarga o'rin qolmaydi.